Voy, opajonlar, katta razmer двойка bormi? Bizdagina двойка bormi degan opa singillarimiz uchun mana shunaqa ustimdagi необычный materiallardan tikilgan, fasoni judayam chiroyli. Razmeri bu eng kichkinasi 60-62 gacha keladigan shunaqa muzdekgina двойка larimiz keldi, opalar. Ko'ryaptilar, mana shunaqa двойка ni 250, 300 sotganmiz. Hozir скидка da 180 000 so'mdan qo'yib yubordik. Qizi, ko'rsatmani yaxshilab ko'rsanglar bo'ladi. Orqalari mana shunaqa необычный bichilgan. Narxi скидка da 180, razmer 50 dan 60 gacha to'liq keladi mana. Ko'ryapsizlar, katta katta bichilgan shimlari, jo'nkali. Расцветка lari mana shunaqa cho'ko расцветка, бежевый расцветка va yozgi ifor bo'ladigan ustimdagi mentol расцветка da. Razmer 50 dan 60 gacha, скидка da 180 000 so'mdan shunaqa katta razmer muzdekgina двойка larimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Yana bundan tashqari необычный расцветка larimiz bor. Shoshilinglar, kelinglar.